Bo'pti. Yana urishyaptimi kapitanlashibki? Ha, don tushganda, anavi колодец dan issiqlik chiqadi. O'sha issiqlikni ustiga turib olishadi. Boshida man уже qaltirayapman. Tishim tiqillayapti. Qora bayir. Qora buqa. Kim bu? Kimsan sen demas. Sardorbek. Sovuq. Nima? Холодный. Холодой. Вообще холодный demas. Холодный. Bu men Akang qanaqa? Patinka Bu kir oshnam, yag'ir oshnam. Ma poch. Yag'ir oshnam. Ichi kir. Oshnamni ichi kir. Qalbim Qo'li moshinaning orqasi sizni qalbingizdan toza ekan. Oyog'im bu qordan olib qolmadi ko'nglim. Qordan ko'nglim oq. Voy kiyimni ko'nglimga moslab olganman. Mashina aka Wow. joy belgilab. Ha? Aka siz o'tiradigan joy belgi qilib qo'yibdi. Siz o'tiradigan. Mayda sizga yetarli yurish mumkin emas ekan. Qalbimni rangiga moslagan. Guli собаки запрещение. Sizni yetarib yuradi. Baqa qo'yibdi. Siz mumkin emas, yoki jarima soladi. Siz dedi. Jigi, qo'lim qaltiradi, qo'lim so'qatdi. Kaptar, Qalaysan? kaptar, kaptar. O sher, ikkita yonida sher bor ekan. Endi ko'r. U yoqda kamonchi bor ekan. Qayoqda? Narigi yo'lni narigi yo'lni. Vokzalimiz chap tarafda. O'ngda, ha, o'ngga chiqib ketdi. Nimaga? Pita. Dovona to'xtab. Ana avtobus, marshrutka. Necha? Albatta yo'q. O'zi o'chirmoqchi edim nimasi. O'zim o'chirmoqchi edim nimasi. Ben ba'zilarni juda yaxshi bilaman. Manga o'rgatmang, birodar. Kattasi shu borligini yaxshi bilaman. Tog'lar yurishini ham bilaman. Yag'ir oshnam. Toy bu tozaroq. Ko'ngilga tegadigan nimasida. Ko'nglingizga tegaversin. Ko'ngil bormi mashina? Sizda ko'ngil bormi? Ko'ngilga tegadigan. Men ichim og'ridi. Do'st, ustingiz kirmi, o'zingiz kirmi? Kim kir bo'lsak bo'lsam, o'zim kir bo'lsam bo'lay. Qalbim pok lekin to'g'rimi opa, bir nima deysiz? Opa mani kutyapti, man borib gaplashib kelay. Ha, shu opa sizni kutyapti, boring. Ha, bilaman. Aytdim mana ustini qo'qiyapti, yag'irdi. Man ustim kir bo'lsa ham qalbim pok. Qalbingiz. Oshnam shapkasi ham kir, o'zi ham kir. Shapka olib qo'yishdi. Shapkasi ham kir. O'zini shapkasi, O'zingiznikichi yoshni. Bash. Haligi sumkani titirib qo'ydim kecha. Siz bilan yurgan. Kecha ikkita qiz kuldi ustimdan hali bitta Rossiyada yozilgan borib, qora aka, qora aka debdi. To'xtang. iPhone'mi? iPhone 7 Pro Max Ultra. iPhone 7 Ultra Pro Max. Samsung nimasi? Samsung Note 10 Pro Max Redmi deb yuboraverasiz. iPhone Note 17 mana Ultra Pro Max. Bunisida Baroshda. opam qarang ketishdi. Marshrutka kelsin tezroq. Sizni narsalar o'zimga tashlab olmabman. Tashladingiz. Ha? Kaliti jo'namayotgan degan. Hali akachi? Biz yotgan xonani. Ha bila. Bizni xonaga yotib ko'rasiz. Boshqonada zaryadchi bo'ladilar, hammasi o'sha. Biz ham yo'q ashanda. Zaryadchi borku. Bor yo'q olib keling mashina. Biz kutib turamiz. Ha. Boring. Ha bo'lsa, Voy, mani opam chiroyli yigit. O bu qanaqa dedingizga sizga?